Kadrin bilmedik mi? Noş gurmurum. Non körlük kıldık mı? Guluvge tulup. İbrat olmadık mı? Kun ora ulup. Bizden rancidin mi? Osuda hayat. Yitimler göz yaşım. Tolovu mu bu? Azali takdirnin. Ulçovu mu bu? Yaratganning bizga sinovi mi bu? Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Mudragan musulmon haddidan oshdi. Boylikning ketidan yugurib shoshdi. Balki shundan sabring kosasi toshdi. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ko'chada o'ynagan bolalar qani? Maktabga hadiksiz kulib borgani. Oxir ahd qildingmi? Uching olgani bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Azon aytilsa-yu masjidlar yopiq, musibat bormikan bundan-da ortiq. Gunohlarimizga biz uchun tortiq. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Siylayi rahimni unutganmidik? Ko'rolmay qarindosh qadrini bildik. Bilib bilmay yana ne ishlar qildik? Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Qo'shniga beriblar tinimsiz ozor. Bugun zor bo'ldik-ku ko'rmoqqa bir bor. Qilmishlarimizdan bo'ldingmi bezor? Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ne'mat ekan niqobsiz nafas olish ham, ko'chada hadiksiz yurib tolish ham. Shunchalik to'ldimi bag'ringda alam? Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ne'mat ekan qo'l berib uchrashmoqlik ham, to'planib iymonla gaplashmoqlik ham. Ko'chalar huvullar go'yoki motam. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ko'zdan qon oqqan qardoshlar haqqi, Uyg'urda toblangan bardoshlar haqqi, dunyoda ezilgan dindoshlar haqqi. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Yashab ko'r dedingmi g'alvoli kunni? Uyqusiz o'tkazchi dedingmi tunni? Kelib ko'r ahvolim endi bugunni. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Allohga isyonlar ko'paygan onda, aralash quralash fitna zamonda, hukm o'qildimi bizga osmonda? Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ahd uchun vafolar bo'lganda barbod, bandas xudoman desa ya hayhot. Uyquda yotirmiz o'qulmay bomdod. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Ko'z ochib yumguncha g'oyib bo'lding-ku, xulosa qilmoqqa noyib bo'lding-ku. Sensiz o'tgan bir kun bir emas ming-ku. Bizdan ranjidingmi? Osuda hayot. Tavbalar qilaylik, chekiblar faryod. Ortingga qayt endi. Osuda hayot.